O'qituvchi ayol. Balki kiyinolmas orzu qilgandek. Tilloga burkanib yurmas ehtimol. Kamtarin va oddiy ko'rinsa-da lek, Xudoga yaqindir o'qituvchi ayol. O'g'il qiz o'stirib oqila halol. Jannatdan umidvor bo'lamiz xiyol. Uning hisobida necha yuz nihol. Xudoga yaqindir o'qituvchi ayol. Sha'niga tosh otib ranjitmang zinhor. Garchi kek saqlamas ko'ngli beg'ubor. O'rniga javoblar qilguvchi zot bor. Xudoga yaqindir o'qituvchi ayol. Tunda ham kitoblar varaqlab gohi. Qog'ozga qadalar horg'in nigohi. Dunyoni ustuni ularmi chog'i. Xudoga yaqindir o'qituvchi ayol. Hamisha qalbida, dilida qoling. Yaxshi xotirada, tilida qoling. Ustoz deb har ishda duosin oling. Xudoga yaqindir o'qituvchi ayol.